Ko'pchilik qizlarimiz judayam qiynalishadi. Er-xotin munosabatlarida tushunmovchiliklar bo'ladi. Mana tug'ruqda, mana misol uchun o'zimda ham ikki qatli davrimda keyin tug'ruqdan keyin er-xotin munosabatlarim susaygan, uchinchi shaxs aralashuvi bo'lgan, xiyonatlar ham bo'lgan. Endi u davr o'tib ketdi. Hozir hammasi, Xudoga shukur, yaxshi, lekin o'sha paytda man psixologlarga murojaat qilganman, lekin o'zim yechimini ololmaganman. Hozir mana shunaqa holatda bo'lgan ayollarga nima maslahat bera olasiz? Nimalarga e'tibor berishlik kerak? Bilasizmi, bugun gaplashadigan gaplarimiz, aytadigan gaplarimiz bu qanaqadir bir formula emas. Bu mana masalan bitta formula, bu hammaga tushadi degan narsa emas. Tug'ruqdan keyingi holatga keladigan bo'lsak, bu judayam qiyin vaqt deb aytaman man bu narsani. Ayollarda послеродовой depressiya degan narsalar bor, uyqusizlik, charchash, stress, hammasi shu narsadan kelib chiqadi. Bu paytda nima qilishimiz kerak? Ayollar eng birinchi navbatda o'zimizni qo'lga olishimiz kerak. Bu narsa o'tkinchi narsa, bu butun umr shu narsa davom etib ketmaydi. O'sha paytda ayollar o'zimizni qo'lga olib, vaqtida dam olishga harakat qilib, hamma fokusimizni faqat chaqaloqga, bolaga e'tibor berib, voy ichi kelmayapti, voy emmayapti degan narsalar sal kamaytirib turib, o'zinglar uchun ham, o'zinglarga ham vaqt ajratinglar. Tug'gandan keyin ko'p ayollar bilaman, Mana shunaqa bo'lgan. o'ziga qaragisi ham kelmaydi, voy zo'rg'a cho'milib chiqdim, shuni o'zi yetadi degan narsalar bo'ladi. Bu narsa noto'g'ri narsa. O'zinglarga bir kunda bir soat vaqtinglarni ajratsanglar, cho'milganinglardan keyin уход laringlarni qilib, kremlaringlarni surib, choylar ichib, bitta o'zinglar bilan o'zinglar gaplashib, maza qilib, o'shanda eringlarni ham eshitasizlar, haligi bola chaqalog'inglar yig'layotganiga ham unaqa asabiylashib ketib qolmaysizlar. Bir kunda o'zinglarga обязательно bir soat bo'lsa ham vaqt ajratinglar. O'zinglarni eshitinglar, nima xohlayapsizlar. Bilaman, tushunaman, bu narsa juda yam qiyin. Uyqusizlik ko'pchilikni qiynaydi. Shunaqa paytda baribir atrofidagi odamlar yordam bergani yaxshi. Baribir sharoitdan kelib chiqib, er xotin munosabatlariga sal shunaqa paytda sovuvchilik tushib qoladida. Chunki nima, gaplashadigan dialog er xotinni, bilasizmi, bola bo'lib qoladi. Ishdan kelgandan keyin bugun ichi kelmadi yoki bugun ko'p ich keldi yoki ko'p emdi, faqat erkakka shuni aytaveramiz. Biz faqat mavzuyimizda uy, bola yoki o'zimizni qattimizdadir og'riyotganini aytamiz. Haligi erga biz juda zerikarli bo'lib qolamiz. Bu narsani erkaklar bilan muhokama qilish kerak emas, aziz ayollar. Bu narsani onamiz bilan, opa singlimiz bilan, o'zimizga o'xshagan ayollar bilan muhokama qilaylik, er bilan emas. Erkak bir kelgandan keyin ishdan, наоборот, uni ham ko'nglini olishga harakat qilamiz. Yaxshi keldingizmi, charchamadingizmi? Kelishi bilan erimizdan 5 minut qarang, siz ham birpas ko'tarib turing degan narsani, bunaqa narsani aytmasliklarini maslahat beraman. Chunki bu o'zi er ishdan charchab keladi. Masalan, bizada послеродовой depressiya deymiz, erkaklar ham mas'uliyat bo'ladi. U ham ota bo'ldi, birinchi martam, ikkinchi martam, har safar erkaklarga ham mas'uliyat tushadi bu narsa. Bu ham qiyin. Biza o'ylaymiz, erkaklarga osonroq, ko'chada maza qilib keladi, man uyda o'tiraman bolalar bilan deb o'ylaymiz, lekin aslida erkaklarga ham qiyin. Erkaklarni mas'uliyatini his qilib tushunsak, ana o'shanda bilamiz ularga ham oson bo'lmayotganini. Ana o'shanda bir birini tushungandan keyingina ayollar, hayotimiz chiroyli, tekis bo'ladi.